Voy, ana o'tiribdi suvga tushgan mushukdek. Rosa sovura qilgandi. Shunga yarasha kattaroq pul so'ragan. Boplaymiz. Salom, yigit guli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. O'tir. O'tiringlar. Rahmat. Jentelmen. Voy, Laylo, hali qish kelmadi-yu, namuncha qovog'ingdan qor yog'adi. Mendan nima xohlaysizlar? Pul. Qancha? Xullas kalom. Kenayimga biz adashgandik yoki hazillashgandik deymiz. Evaziga esa mashinangizni yarim pulini berasiz. Namuncha ko'p. Zato oilangiz buzilmaydi. Axir oila hamma narsadan muhim, to'g'rimi? Oila muqaddas.